Taka yerga tushgan ko'tarilgan deyapti. Qani keldi. Qani, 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 keldi yuqoriga ko'ndalang turmang o'tkazib kelyapti. Keldi yuqoriga qarab. Mahkam! G'aybulla polvon. Dadalari Kattaqo'rg'on Qiyot Baxtiyor bolamizning poygasi bilan. Qani, Sharikjon Oshishini boshqargan. Ana Sharikjon Oshishini boshqargan. Omon bo'lsinlar, G'aybulla polvon. G'aybulla polvon omon bo'lsin. Ana nima chiqargan? Yigitga bos, bos, bos. Ana nima chiqdi? Yigitga bos. Omon bo'lsinlar, sko'ka so'lim berasizlar. G'aybulla polvon omon bo'lsin. Dadalari Baxtiyor bobomizning Kattaqo'rg'on Qiyot dadalari Baxtiyor bobomizning mashhur boygasi bilan bir skuter solib berasizlar. Endi bitta nomercha qo'ysangiz bo'ldi. Ha, texnikada yigitlarni oldima chaqiringlar, iltimos sizlardan. To'xtab turinglar. G'aybulla polvon omon bo'lsin. Dadalari Baxtiyor bobomizning boygasi bilan bir skuter solib berasizlar. Ekanimi yo'q, maylimi? Baxtiyor boy bobomizning mashhur poygasi bilan yangi olingan ot qadami qutlug' keldi, xudo xohlasa. Mana skuter, G'aybulla polvon skuter mana. Qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin, G'aybulla polvon. Baxtiyor bobo qulluq bo'lsin, qani chopinglar.